qizlarga oshib bo'lgan yor. Payg'ambarning qizini ana olgan yor. Yor aytmak bizlarga shundan qolgan yor. Yor avval boshi yo bismillah yor. Kuyov to'ramizda chiroyli qarsayla bo'lib qolsin. Anodim. Tayyorlantir, seni ham uylantirib olamiz. Hey yoshim, albatta sizlar bugungi Navro'z ayyomimiz o'zgacha. Kelin salomlar bilan yakun topsin dedik-da. Mana shuna go'zal fikrga qo'shilgan bo'lsangiz, bitta chiroyli qarsillab chalib qo'yamiz sizlar. Hey yoshim, xalqlarning ko'ylarida qoshni yuvgan yor. Payg'ambarning qizlariga oshiq bo'lgan yor. Payg'ambarning qizini ana olgan yor aytmak bizlarga shundan qolgan yor. Yonining avval boshi. Mana shu salomga oshiq bo'lganlar kelinimizga ro'mol yopaversin. Berganni beraversin, uylarda chiroyli kelin bo'laversin. Kelinimiz juda ham chiroyli. Ana shunday kelinchisin deganlar qirsillatib, chiroyli 5 mingdan 3 mingdan tashab ketaversin. Kelinglar, onamizni ketamiz. Hayyashay. Qani, kelin salomni boshladikmi? Boshladik. Boshladik.